Yurtimizning barcha hududlarida bo'lgani kabi Andijon viloyatida ham mustaqilligimizning 33 yillik shonli sanasi chinakam umumxalq bayrami, ozodlik va saodat ayyomi sifatida ko'tarinki kayfiyatda nishonlanmoqda. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan "Bir bo'lsak yagona xalqmiz, birlashsak vatanmiz" degan bosh g'oyani o'zida mujassam etgan ma'naviy ma'rifiy tadbir ham fikrimizning yorqin tasdig'idir. Bayram tadbirini Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ayxon Rahmatullayev ochib berib, ichki ishlar vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonovning "Eng ulug', eng aziz ayyom, O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 33 yillik bayrami munosabati bilan soha xodimlariga yo'llagan tabrigini shaxsiy tarkib e'tiboriga o'qib eshittirdi. Shuningdek, bugungi kunda ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan xodimlar el-yurt tinchligi va osoyishtaligini saqlash, jinoyatchilikni oldini olishda kechayu kunduz tinim bilmay faoliyat olib borayotganliklari ham alohida e'tirof etildi. Bundan tashqari, tinchligimiz yo'lida fidokorona mehnat qilib, bugun oramizda sog'-salomat yurgan muhtaram faxriylarimiz hamda xizmat vaqtida martlarcha halok bo'lgan sadoqatli xodimlarimizning oila a'zolariga ham hozirgi tinch va osoyishta hayotimiz, musaffo osmonimiz uchun cheksiz minnatdorchilik bildirdi. Shundan so'ng marosimda yurtimiz tinchligi va osoyishtaligini ishonchli himoya qilib, vatanparvar bo'lish, sodiqlik, fidoilik tuyg'ularini his etishimizda jasorat ko'rsatib kelayotgan bir guruh ichki ishlar organlari xodimlariga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'iga asosan vazirlik idoraviy ko'krak nishonlari, faxriy yorliqlar, esdalik qo'l soatlari, navbatdagi maxsus unvonlar tantanali ravishda topshirildi. Shu bilan birgalikda bayram tadbiri davomida bir qator sport turlari hamda o'tkazilgan ko'rik tanlovlarda munosib ishtirok etib, g'olib va sovrindor bo'lgan bir guruh xodimlar ham munosib taqdirlandilar. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. 26-29 avgust kunlari Toshkent shahrida bo'lib o'tgan aralash jang san'ati sport bo'yicha 88 kg vaznda faxrli birinchi o'rinni egalladim. Va 5-10 noyabr kuni bo'lib o'tadigan jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritdim. Bugun Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasida munosib taqdirlandim. Keyingi musobaqada prezidentimiz tomonidan, Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan yaratib berilayotgan shart-sharoitlardan unumli foydalanib, yurtimiz bayrog'ini ko'kka ko'tarib, faxrli birinchi o'rinlarni egallashga va'da beraman. Albatta, ko'rsatilayotgan bu kabi e'tibor va g'amxo'rlik har bir xodimga katta mas'uliyat bilan birga tunu kun o'z ustida ishlash, jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash uchun barcha kuch vositalarini safarbar etish majburiyatini ham yuklaydi. Fursatdan foydalanib, barcha yurtdoshlarimizni O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 33 yillik bayrami bilan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi nomidan samimiy muborakbod etamiz. Mamlakatimiz tinchligi va osoyishtaligiga aslo ko'z tegmasin.